Assalomu alaykum. Xabar 24 kanali o'z ishini boshladi. Kanalimizda birinchi bo'lsangiz, podpisatsiya va qo'ng'iroqchani bosib qo'yishni unutmang. Bugun dasturimizda Maymun chechagi AQSh armiyasiga ham kirib bordi. Zelenskiy dunyo mamlakatlarini ocharchilikdan ogohlantirdi. Mashinada Toshkentni aylandim. Mirziyoyev yo'llarda yurish qo'rqinchli ekanini aytdi. Putinning Pyotr I haqida aytgan gaplari geosiyosiy va global xavfsizlik ahamiyatiga ega. Kamoliddin Rabbimov. Afg'onistonning Talukan shahrida Taliban o'rtasida keng ko'lamli to'qnashuv bo'lib o'tdi. O'zidan ketgan fuqarolarga jazo qattiq bo'lishi kerak. Alamjonov. Endi esa shu va boshqa xabarlar tafsiloti bilan batafsil Xabar 24 kanalda kuzatib borishingiz mumkin. Assalomu alaykum aziz yurtdoshlar. Moskva, Podmoskva shahrida yashaydigan vatandoshlarimizga registratsiya, prodleniya, trudovoy dogovor, xodaystvo, meditsinskiy spravka, shunga o'xshagan dokumentlar kerak bo'lsa, bemalol bizga murojaat qilishlar mumkin. Batafsil ma'lumotlarni bemalol telefon qilib so'rayverasizlar. 8926-044-1111. Men ismim Dilmurod, bemalol telefon qilib murojaat qilib so'rashlar mumkin. Maymun chechagi AQSh armiyasiga ham kirib bordi. Germaniyadagi bazada xizmat qilayotgan amerikalik askar maymun chechagi virusini yuqtirib oldi. Bu Amerika Qo'shma Shtatlari qurolli kuchlarida aniqlangan birinchi kasallanish holatidir. Bu haqda Interfax xabar berdi. Shtatgardda xizmat qilayotgan askarda maymun chechagi kasalligi aniqlandi. U harbiy klinikada izolyatorda, deb xabar beradi telekanal. AQSh kasalliklarni nazorat qilish va oldini olish markazining so'zlariga ko'ra, maymun chechagi virusi shu haftada AQShning 15 shtati va Vashingtonda aniqlangan. Bir necha hafta oldin Qo'shma Shtatlarda virus aniqlangandan beri umumiy infeksiyalar soni hali 50 dan oshmadi. Kasallik qayd etilgan mamlakatlar asosan Yevropa va Shimoliy Amerikada joylashgan. Aksariyat hollarda Buyuk Britaniyada 207, Ispaniyada 156, Portugaliyada 138, Kanada 58, Germaniyada 57 nafar odam kasallikni yuqtirib olgani aniqlangan. Ma'lumot o'rnida maymun chechagi kam uchraydigan virusli kasallik bo'lib, asosan yovvoyi hayvonlardan odamlarga yuqadi. Kasallikning belgilari isitma, bosh og'rig'i, mushak og'rig'i, bel og'rig'i, limfa tugunlari shishi, titroq va charchoqni o'z ichiga oladi. Shuningdek, yuz va tananing boshqa qismlarida teri toshmasi ham paydo bo'lishi mumkin. Jahon sog'liqni saqlash tashkiloti ma'lumotlariga ko'ra, maymun chechagi epidemiyasi uchun o'lim darajasi odatda 1%dan 10%gacha. O'limning aksariyati yosh guruhlarda sodir bo'ladi. Zelenskiy dunyo mamlakatlarini ocharchilikdan ogohlantirdi. Agar Ukraina portlaridagi g'alla olib chiqib ketilmasa, dunyo siyosiy tartibsizlikka duch keladi va Osiyo hamda Afrika mamlakatlarida ochlik boshlanadi. Bu haqda Ukraina prezidenti Vladimir Zelenskiy aytib o'tgan. Oziq-ovqat tanqisligi, albatta, siyosiy tartibsizlikka, ko'plab mamlakatlar hukumatlarining ag'darilishiga, siyosatchilarning haydalishiga olib kelishi mumkin. Bu esa allaqachon boshlandi. Ushbu tahdidni bir qator mamlakatlarda ko'plab kundalik tovarlar narxining osmonga ko'tarilishi ko'rsatib turibdi, deydi Ukraina rahbari. Zelenskiy shuningdek boshqa davlatlar vakillariga Ukrainaga ko'rsatgan yordam uchun minnatdorlik bildirib, ushbu yordam donor davlatlarning o'zlari uchun ham foydali ekanini qo'shimcha qilgan. Uning so'zlariga ko'ra, Ukrainaning jang maydonlarida dunyoning kelajagi hal bo'lmoqda. Birlashgan Millatlar Tashkilotining hisob-kitoblariga ko'ra, may oyi boshida Ukrainada 4,5 million tonna g'alla mamlakatdan olib chiqib ketilmagan. Shu sabab tashkilot Rossiyani Ukraina portlarini ochish hamda kemalarning xavfsiz o'tishini ta'minlashga chaqirgan. Bunga javoban Kreml G'arb davlatlarini Ukrainadan g'alla olib chiqib ketishni to'sib qo'yganlikda, shuningdek, noqonuniy tarzda Rossiya va Belarusga nisbatan sanksiyalar kiritganlikda ayblagan. Mashinada Toshkentni aylandim. Mirziyoyev yo'llarda yurish qo'rqinchli ekanini aytdi. Toshkentda haydovchilar yo'l harakat qoidalariga rioya qilmaydi. Haydovchilar xohlaganini qilib yuribdi. O'zbekiston prezidenti Shavkat Mirziyoyev joriy yilning 6-iyun kuni bo'lib o'tgan yig'ilishda shu haqida so'z ochdi. Menimcha, ko'rsatuvning navbatdagi sonida mazkur yig'ilish tafsilotlariga to'xtalib o'tildi. O'tgan kunda mashinada 1,5 soat Toshkent shahrini aylandim. Yurib bo'lmaydi. O'zim yurgan katta ko'chalarda yurib bo'lmadi. Narushenyalar ko'p, probka ko'p. Istagan haydovchi istaganini qilib yuribdi. Odam qo'rqib ketadi buni ko'rib. Hayron qoldim, deydi Mirziyoyev. Avvalroq prezident O'zbekistonda yo'l transport hodisalari ko'pincha haydovchilarning qoidalarini mensimasligi sababli yuz berishini aytgan edi. Putinning Pyotr I haqida aytgan gaplari geosiyosiy va global xavfsizlik ahamiyatiga ega. Kamoliddin Rabbimov. Vladimir Putinning rus imperatori Pyotr I haqida aytgan gaplari geosiyosiy va global xavfsizlik ahamiyatiga ega. Putinning so'zlariga ko'ra, Pyotr I boshqalarning yerlarini bosib olmagan, aksincha rus yerlarini qaytarib olgan va hozir Putin ham shu ish bilan shug'ullanayotganini bildirgan. Bu bilan Putin o'zining geosiyosiy va siyosiy loyihasini yana bir marta ochiqlagan. Ukraina bilan urush Rossiyaning qo'rquv va sanksiyalar bosimi bilan tugamaydi. Bu urush faqat ikki holatda tugashi mumkin. Agar Putin hokimiyatdan ketsa yoki Rossiyaning urushni olib borishga jamuljam resurslari to'liq tugab, kuchli ijtimoiy siyosiy norozilik paydo bo'lgan bo'lsa.
Putinning rejimi hozircha mustahkam. Rossiyaning urushni olib borish uchun resurslari ham ancha vaqtga yetadi. Rossiya jamoatchiligi Putinga ommaviy qarshi chiqish holatidan uzoq. Demak, urush bu yaqin o'rtada tugamasligining ehtimoli ko'proq. Qolaversa, Putinning gaplaridan ko'rinadiki, u urushdan qo'rqmaydi. Sanksiyalar va ularning oqibatiga tayyor. Urushlarni tarixni yaratuvchi eng muhim instrument sifatida ko'radi. Insoniy qurbonlarni ham normal tarixiy jarayon deb biladi. Pyotr I haqida gapirishdan Rossiyaning Boltiq bo'yi davlatlariga Postsovet hududidagi jumladan Markaziy Osiyoga bosimni oshirish va Kremlning geosiyosiy loyihasini amalga oshirish niyatidan qaytmagan. Bu niyatga yetish uchun Putin kurashlarga va urushlarga tayyor. Demak, yon atrofdagi davlatlar mustaqilligiga tahdid yuqori darajada saqlanib qolyapti. Afg'onistonning Talukan shahrida Taliban o'rtasida keng ko'lamli to'qnashuv bo'lib o'tdi. Bir necha soat oldin Tohar viloyati markazida Taliban razvedka boshqarmasi va ichki ishlar vazirligining 4-chi xavfsizlik okrugi jangarilari otishma uyushtirgan. Amaj News xabariga ko'ra, tinch aholi ham o'qqa tutilgan. Ulardan kamida 5 nafari halok bo'lgan. O'zidan ketgan fuqarolarga jazo qattiq bo'lishi kerak. Alamjonov, Milliy mass mediani qo'llab-quvvatlash va rivojlantirish jamoat fondi Vasiliy Kengash raisi Komil Alamjonov Toshkent shahri Mirzo Ulug'bek tumanida ichki ishlar organi xodimlari tomonidan qo'lga olingan rus millatiga mansub fuqarolarning huquqni muhofaza qiluvchi organlarga qilgan munosabatini qoraladi. Militsiya xodimlarining qonuniy talabiga bunday munosabatni keskin qoralayman. Jamiyat bunday holatga befarq bo'lmasligi kerak. Chet elda ko'p bo'lamiz. U yerdagi politsiya savol bersa, ushbu videodagidek javob qaytarib ko'rsangiz, uning qo'li darrov pistolet tomon borishni boshlaydi. Bizda ham qonunbuzarlarga, ana shunday o'zidan ketgan fuqarolarga jazo qattiq bo'lishi kerak. Albatta, militsiya xodimlari orasida ham xatolar bo'ladi. Lekin tinchlik, xavfsizlik, ko'chada oilamiz bemalol yurish uchun ham biz ularni qo'llashimiz, ularni talablarini bajarishimiz shart. Aks holda davlatchilik o'z izidan chiqib ketadi va al-oqibat bundan faqat o'zimiz yutqazamiz. Jurnalistlarni, blogerlarni biron xulosa bo'lishidan avval xatoni yaxshilab o'rganib, keyin chop etishga chaqirib qolaman. Ichki ishlar vazirligidan esa ushbu xatoga qonuniy baho berishlarini, aybdorlarni qattiq jazolashlarini so'rab qolaman, deb yozadi Alamjonov o'zining Telegram kanalida. Bozorlarda shakar, yog' va go'sht qanchadan sotilyapti? O'zbekistondagi dehqon bozorlarida o'simlik yog'i 15.528 so'mdan, shakar 9.5-16 so'mdan sotilmoqda. Bu haqda Davlat statistika qo'mitasi ma'lum qildi. Satqom hududiy markaziy dehqon bozorlarida ayrim mahsulotlarning narxlari bo'yicha o'tkazilgan kuzatuv natijalarini e'lon qildi. Joriy yilning 8-iyun holatiga alohida turdagi oziq-ovqat mahsulotlarining minimal maksimal narxlari. Suyakli mol go'shti 1 kg 45.073 so'm. Qo'y go'shti 1 kg 55.086 so'm. Kartoshka 1 kg 2.5000-8.000 so'm. Piyoz 1 kg 2.000-6.000 so'm. Sabzi 1 kg 1.5000-6.000 so'm. Tuxum 10 dona 7.000-15.000 so'm. Guruch 1 kg 4.5000-22.000 so'm. O'simlik yog'i 1 litr 15.528 so'm. Shakar 1 kg 9.5000-16.000 so'm. Sotqom narxlari kuzatuv amalga oshirilayotgan vaqtda qayd etiladi. Ma'lumotlarni to'plash vaqti sanasi hamda joy o'zgarishiga qarab narxlar o'zgarishi mumkinligi eslatib o'tilgan.